Zlatan Ibragimovich. Uni 3-o'ringa qo'yamiz. Oho, men ham bormanmi? Albatta, o'zim birinchiman. Wow, Romario. Ay. Ochig'i qiyin tanlov. Yaxshi, uni 4-o'ringa qo'yamiz. 2-o'rin. Nomer 7. Yo'q. Yaxshi 5. Kechiringlar yigitlar. Uni 6 yoki 9 ga qo'yish kerak. Yaxshi 9. Yaxshi 6. Xo'sh, oxirgisi. Ronaldo. Yo'q, yaxshi 8. Agar o'zgartirish mumkin bo'lsa, Ronaldoni 1-o'ringa qo'yaman.